Bu yoqqa qarab chizamiz. Voy, man esimdan chiqib ketdi nimaligi so'z. A, bo'ldi, esimga tushdi. Yo'q, to'xtanglar. Ha. Endi bilmadimu, hoy. Sotqinni hidi keldi. И? У всех своя Давай. логика. Sotqin vibes. Yo, sotqin vibes boshidan boshlandi. И? Nima bo'lib ketdi? Точно sotqin ekansan. Yo'q. O'zingiz noto'g'ri boshlab berdingiz. Yo'q, bu nima bo'ldi endi? Ekanlaringdan navbat edi. Man boshqachasiga tushunolmayapman. Rasmni ko'rmagansiz. Aziz. Mana. Tushunolmayapman. Boshda bo'ladi. И? Стоп, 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 стоп. Стоп, sotqin. Yo'q. Sotqin. Sotqin, nima bu? Mani xayolimda shunaqa. И? Yo, u sizni xayolingiz. Ayollaringizda u. Дважды два. Mana. Ay, man bilaman kim просто. Ты? Bilam. Нет, siz yoki Farangiz. Yo'q. Man hali unaqadan Да, chizing, chiqmadim. ha, chizing. U yoqqa qaratibmi? Ne? Mana sotqin. Chunki tushunib oldilar nimaligini. Man sotqin emasman bu yerda. Это вы вдвоем? Yo'q, sotqin emasmiz biz. Но, san ham sotqinga o'xshading. Yo'q. Mana. Sotqin siz boshidan boshladingiz. Man sotqin emasman. Farangistanmi deydi? Так, стоп. Так, стоп. Man sotqinman, uyligini bildim. Nima? Voy.